Marg'ilon, Ketvoq katta yo'lni bo'yiga 800 metrlik joy topib berganmiz. Mahallani kengligini ko'ryapsizlar. Bu joyda o'zi 30 mingga bermaganlar quruq yerini. Hozir 70 ming 900 ga berib yuboraman deyaptilar. Holati zo'r. Kirishimizga 100 kvadratga здания miz tushgan. Birinchi etaj 100, ikkinchisi 100. Общий 200 kvadrat. Balkoni bilan 200 kvadratdan oshiqroq. 7 ta xona, ikkita санузел, bitta oshxona. Burchagimizga летний кухня qilish imkoniyati bor. Uni o'zlaring qilaverasizlar. Uyimizga ikkita mashina sig'averadi. Narxi 70 ming 900. Gazi, suvi, свет, kanalizatsiya zo'r. Shaharni markazisi ham bo'ladi, Yayilmada biz. Ketvoqdan kiriladi. Xo'p, bu tomonimiz, mana bu tomonimiz mana. Orqa tomoni. Bu tomonda ham jicha yo'li bor, orqada санузел i bor. Ha, bor, ichor suv bor, ich. Mana shu yerdan shunday kirib ko'rishlari mumkin. Holati zo'r. Ikki etajli, sesmali, regelli. Uyda holati tiniq. Bemalol mana shunaqa o'g'lingizni olib kelmang, bo'lmasa мозг ingizni itarib qo'lingizga berib qo'yadi. Ich. Suv bor mana. Ich. Bo'ldi. A? Bo'ldi ana. Telefon qilinglar, egalar raqamini qo'yib qo'yapmiz. Mana shunaqa shahar markazini so'raganga jo'natib qo'yamiz.